Assalomu alaykum, mana aziz hamkorlar. Bugun bizga Dinara o'z natijalari bilan Yangi aktiv. Bo'lajak liderimiz Dinaraxon o'z aktivlari bilan bo'lishadilar. Marhamat. Assalomu alaykum, hamkorlar. Mana bugun ofisimizda sizlarga birinchi yangiligim bilan anaqa qilmoqchiman. Ertalabdan kayfiyatlaringni ko'tarmoqchiman. Kecha yangitdan MRTimni yangilash uchun bordim doktorimga. Xuddi o'sha vrachimga, o'sha kirgan MRTimga kirdim. Men uchinchi darajali yemirilishda edim. Ular, vrachlarim ham ishonmaydi. MRTdan chiqsak, "Biz sizga yemirilish demaganmiz, balkim adashgandirmiz", deydi. "Suyagimda yog', namlik, hamma narsa yetarli, даже yog' ko'p", deydida. "Qanaqa qilib yog' ko'payadi?" deydi. Voy, men olib kelmabman eskimni, dedim. Eskimni tezda tashladim Telegramdan. Ular shokda, "Nima ichdingiz?" deydi. Men glyukozamin ichaman, mana shu qora sedana bilan shu glyukozamin meni sevimli dorilarim. Mana shu ikkalasi bilan men zo'r natijaga erishdim. Suyak yemirilgan, qiynalayotganlar bizga murojaat qilinglar. Biz tushuntiramiz qanday ichishni. Menga o'xshab xursand bo'lasizlar. Hali yoshman, tuzalishim kerak deb rosa so'radim Xudodan. Shinalar qo'ydirishni aytuvdi menga. Men ВТИКlarga borganman. Uchinchi darajali yemirilishga pensiya chiqarasizlar sizlar. Dorilaringizga bo'ladi hamma degandi shu paytlarda. Mana u dorilar, ularni pensiyalari sizdan men zo'rman. Menga pensiya kerak emas. Sog'ligim Avvalo zo'r Alloh, bo'ldi. Avvalo Allohga qolaversa, shukur. Mana shu Ersak Mana mahsulotlar sababchi. Mahsulotlarimiz zo'r bo'ldi. Hammalaringga tavsiya qilaman. Sog'ayish uchun harakat qilinglar, o'zlaringga bog'liq. Rahmat.